O'zim shu griziya kasalligi bo'yicha shu 6 oydan beri dard chekib yurdim. Oyoqlarim yurolmasdim. 5-6 oy har xil lecheniyalarda qildim, lekin foydasi bo'lmadi. Kecha operatsiyadan chiqib, mana Xudoga shukr holatim yaxshi. Shu yerga kelishlaringni tavsiya qilaman. Liftlarim zo'r. Xudoga shukr, mana kecha operatsiya bo'lganman, lekin bugun holatim zo'r. Yemalar, og'riqlar yo'q. Men Qo'qon shahar Dang'ara tumanidan Chinobod Fayz klinikasiga keldim. O'zim shu griziya kasalligi bo'yicha shu 6 oydan beri dard chekib yurdim. Shu oyoqlarim dumba orqa chap taraflama oyoqlarim yurolmasdim. 5-6 oy har xil lecheniyalarda qildim, lekin foydasi bo'lmadi. Xudoga shukr, mana kecha operatsiyaga keldim. Andijonga kecha operatsiyadan chiqib, mana Xudoga shukr holatim yaxshi. Og'riqlar Xudo xolasa 100% ga yo'q. Bu yerga kelgancha har xil nevropatologda yotdim, lecheniyalar oldim, tabiblarga bordim, har xil joyga bordim. 5-6 joyga borib lecheniyalar qildim, lekin foydasi bo'lmadi. Xudoga shukr, mana kecha kelgan bo'lsam, bugun Xudoga shukr uyga javob bo'lyapti. Holatim ancha zo'rman, Xudoga shukr. Oldinlari shu oyoq, chap oyog'im nimasida ozgina yurib yotib olardim. Yotishimda ham kechqurun to'g'ri holatda yota olmasdim. Mana Xudoga shukr, kecha operatsiya bo'ldim, bugun holatim zo'r. Kimda rejasi bo'lsa, o'ylanmay kelib oldirishlari mumkin. Zo'r holat. Liftlarim zo'r. Xudoga shukr, mana kecha operatsiya bo'lganman, lekin bugun holatim zo'r. Yemalar, og'riqlar yo'q. Zo'r. Bemorlarga o'ylanmasdan tezroq kelishlarini tavsiya qilaman. Qiynalib yurgandan ko'ra ancha holatingiz o'zgaradi, yaxshi hayotga qaytasiz. O'ylanmay kelinglar. Vrachlarga qanaqa gaplar? Vrachlarga katta rahmat, Xudoga shukr. Mana meni shunchalik davolab, og'riqlarimni qoldirdi. Xudoga shukr, zo'rman. Vrachlarga katta rahmat. Qo'llar dard ko'rmasin, ishlariga omad vrachlarni.